Qilmay, men o'lay. Kobalt minib bitta ham ko'karmadim. Mana endi Malibuni 32 yilga 500 dollardan oldim. "Здравствуйте" deb, скромный biznesda девушка сдача. Братуха, не надо, не надо. Voy joningni. Ye, birinchi вызов mi? Первик, первик вызов. Assalomu alaykum, Yandex chaqiruvdilaring aka? O'zimni chiya bo'rim. Keldingmi, ukam? Ketingni ochib bor, mollarni yuklaymiz. Yana Malibuda ketamizmi? Bevayda chaqirmabsan-da. Bo'ldi, bo'ldi aka, ochaman. O'zi menga bitta ham sog' odam uchramaydi. O'zi sen tasholmayapsan. O'zingdan jazo tashlagan. Yukla bularni tez-tez. Akalar, Malibuda paklashganmi? Ukam, musor mashinaga sig'madi. Orqasiga ortib yetib olamiz. Ey, urganimdachi, ikkovingni xotirangni fleshkaga o'tkazib qo'yaman hozir. Ey ukam, puldan muammo qilma, pul ko'p. O Yandex ukam, bular bilan o'ynashma, puli ko'p, uyida taxosi bor. Yo'q, beringlar aka, o'zim yuklayman. Ukam, biznes nima, faqat Yandexchilardami? Bizlarda.